спустя столько лет приветствует вас на нашем телешоу «Угадай мелодию». И на музыкальном автобусе я, Валдис Пейдж, буду вашим кондуктором. Бу-бу! Поехали! Еще. Сейчас, минут. Да? Да, я уже начал. Как узбекча. Ну, тогда вы должны будете доплатить мне. Нет? Слушайте, я Валдис Пейдж, понимаете? Обратный билет я сам могу купить. Как без паспорта не дают? Ага, паспорт у вас же. Хубулады. Маэстро Бушка Танцунцу. Akalar, kondoshlar, jondoshlar, yurtdoshlar, hammadoshlar, sinfdoshlar, odnoklassniki.ru. Вот мана анча yıllardan son bizning kursatuvimiz Ugaday melodiyu, ya'ni musiqani tub kursatuvida sizlar bilan diydor ko'rishib turganimizdan bagoyatda xursandmiz. Endi men ishtirokchilarni chaqirib qolaman. Sizlar chapak chalasizlar. Çapak çalış, instrument çalış, oyoktan çalış, ogayni çalış, hotin çalışmaz. Çapak çalış, kulunu birbirine uğruş, kak tam. Hamma bara var, çapak uramız. Hamma çapak uradı, iştirokçılar çıkıp kiladı, da? Marhamat, birinchi ishtirokchimiz, mashhur skripach. Pesh, pesh, skripach. Что? Gachcha. Как? Gachcha. Mashhur gijakchi. Rauf aka, qarsaklar. Rauf aka, salom alaykum. Xush kelibsiz. Endi yana tuzi hamma chapak uradi. Rauf aka, siz tuzi chapak urasiz. Men ikkinchi ishtirokchini chaqirib qolaman. Musiqani suygan, undan tashqari molni, qo'yni suygan, mashhur vakkos Abdukassob aka. Ey. Izvinyayse. Mashhur kassob Abduvakkos aka. Oçe. Ha, gapirib. Yangi tug'ilgan buqaching o'smayapti. Onasini emsin shu buqaching. Ha, emmagandek o'smaydi. Toqta ikkinchi liniya. Aliya. Ha. Qaynisining so'yish kerak. Ha, qari sigirimmi deng, ha? Eshitilmayapti. Yuselmi bu? O'zim qaraman, ha. Hoş geldiniz. Ana endi ruxsatingiz bilan 3-chi ishtirokchimizni chaqirib qolsam, kino va teatr ustasi, aktyor, rejissyor, xonanda, ilmi suygan san'atkorlar hozir ko'payib ketdi, to'g'risini aytsam sizlarga. Shuning uchun 3-chi ishtirokchini oddiy chaqirib qolamiz. Via vokal guruhi solisti Abdurahmon. Ana balkon. Ная, оде. Это вам не сольный концерт, понимаете, Абдурахмон? Тут игра «Угадай мелодию». Гельман, да? Хамангис кушки липсис. Хамангис кушки липсис. Инди, вот бизни уйнимис музыканы топ деп номланады. Топ, вот это футболдаги топ мас. Топ, вот это вот как там? İş top, tanış bil iş top, joy top, pul top, kiss top, şunga uçakan o top da? Tu şimdi da kama? Nasıl iken sen leken? İşte... Ben cinli mesmem ben, bayağı andal egemem bunu.
Оля акыллы, көп гапырады өзі. Телевизорды көрген. Андолла ғанда. Хорошо, это понятно. Вот сіз біласыз, вот мана категория танлайсыз, тұртта категория бар. Угырланған күшік, шухам күшік мей, күшік рок күшік. Кино ва мультфильмларда, ги музыкаларда. Категорияларны болды, Раупака, сіз бірінші іштірокчимыз. Енді сіз өзіңізні таныштырсаңыз бұда. Uzrinda, tanıştırgan degan galigib tarafga esing uchib ketdi endi. Qiziqroq bo'lish kerak ko'rsatuvingiz, to'g'rimi? Bir kun hali to'yda xizmat qilib tursam, bitta xotin keldi oldimga. Mana buni hali notanish katta xotin ekan desam, esimga tushib qoldi keyin qarasam, o'zim bilan bog'chada bo'lgan qiz. Bilasizmi? Hali bog'chada utrenniylar bo'ladi-yu. Bir kun utrenniyda qiyib qizlar. Galstukda tam. Yo'q, qanaqa galstuk, qiyib qizlar. Bir kostyumda. Yo'q, hali qiyib qizlar. Kolgotkada. Qanaqa, qiyib qizil garshoda o'tirganda kirib kelgan, to'g'rimi? Keling, unaqa tanishtirishmas. Вот siz Rauf aka, siz gijakchi, to'g'rimi? Ha. Вот shu gijak chalishni necha yildan beri chaladi gijak? Man g'ichayni 20 yildan beri chalaman. Siz sevaman g'ichay chalishni. Da, вот kim вот sizga gijakchi bo'lishingizga yordam bergan sababchi? Ha. Endi odam xolaganlar, men g'ichaychi bo'lganman. Да. Вот, савол, вопросик такой, да? Агар дадангиз кухламаганда сиз гиджакчи булармы деңиз? Аскечи кену, ай. Адам холламаганларды мен булмастым. Это хорошо. Келинг яхшысы вот категория танлайн вот. Энди алиги, валт, мен карайм. Мен алиги ҳар доим пастдан бошлайманда. Секин, алиги pastki notalardan sekin shuning uchun pastdan deganga bir kun nikohda xizmat qilyapman pastdagi cheni sozlab tursam kelin dugonalar tepaga chiqib ketayotgan ekanda shunda keling yaxshisi kategoriya tanlang a to siz pastdan o'sha pastdan kino multfilm yozib qo'yibsiz marhamat maestro muzika Абдурахмон, сіз бірінші бостыңыз. Вот айтыңчи, вот кайсы кино яки мультфильмда бу музыка яңраган? Бу Том и Джерри 86-чи қисми деган ўз чиқон гитара чала. Мушу ётган. О, офарин Абдурахмон, топтингиз. Том и Джерри, вот куртингизми Абдурахмон, вот биттада сразу, икита ушта нотада сразу босты, топты, вы бласызми? До сих пор мультфильм курады, детский понятка он, это... Ko'p gapiradi o'zi bilan, ko'p gapiradi. Bu tushunarli ku. Abdurahmon sizga 10 ochko yuziladi. Siz вот oldinga chiqib oldingiz. Endi вот aytingchi, вот o'zingizni tanishtiring siz ham тоже. Ma'sum Abdurahmon. Zo'r tanishtirdingiz, ofarin. Aytingchi, вот siz to'ylarga chiqadi, qo'shiq aytadi. Bitta o'zi solistmi ku? Yo'q, qiz bilan aytam. Qiz bilan aytadi. Вот muxlislarga qanaqa yengilliklar bor? Yengillik bor, mana yaqinda bir oy tayyorgarlik ko'rdi, muxlislarimiz uchun yeng kiyim tiktirdi. Mana shu yengillik. Bo'ldimi, tiktirdinglar, boshqa yengillik yo'qmi edi? Bor yengillik, yaqinda mashhur san'atkor bilan duet qilmoqchimiz. Voy. Bular tekkan gazal, sal ko'zga ko'rinib duet qilish boshlaydi bular. Hayron qolaman. To'ylarda ham ko'raman. Unaqa ko'p duet qilmalar endi men. Sal ko'tarildim bo'lib, xalqni jon etyapti. Keling, zo'r suhbat bo'ldi. Rahmat sizga ham to'g'ri. Вот Abdurahmon, keling, yaxshisi вот kategoriya atalang. Men Robinga pastdan boshladilar, men tepadan boshlayman. O'g'irlangan qo'shiq. Maestro muzika o'g'irlangan. Oo! Kassopimiz Abduvakos aka o'g'irlangan qo'shiq bo'yicha birinchi bostingiz. Abduvakos aka, kim aytgan bu qo'shiqni? Buni ana turkiyalik echkiga o'xshagan xonanda bor-ku. To'g'risi men bo'lgan so'yib yuborardim. Echki go'shti yaxshi sotilmaydi bizda. Ana soqolli, ana tarakanmi kim? Tarkan. O, oparin, Abdubakos aka, top dingiz. O'g'irlangan qo'shiq, Tarkan, bir pasta top. O'zbeklar anchasi aytibdi, shuncha o'g'irlangandan bildim. Abdubakos aka, siz bilan endi tanishamiz, siz Abdubakos aka, siz kassop, da? Ha, kassop. Siz ichki qo'shiq ham sotadimi? Yo'q.
Echki go'shini mol sotadi. Biz mol go'sht sotamiz-da. So'yib. Da. Вот siz любой куйни bitta ko'rganda necha kilo keladi etib beradi-da? Ana to'g'risini aytsam, qo'yi necha kilo kelishini emas, bitta ko'rganda qatdan kelganini ham aytib berish mumkin. Ofarin. Rahmat. Вот keling, siz ham kategoriya tanlang to'g'ri. Bular pastdan tanladilar, bu tepadan tanladim. Men bizga shu qo'shib bo'lsa bir mazza qilib eshitardik. Marhamat, kushikroq kushik kategoriyasi maestro musika. Suyga chiqdi-yu, lahmroq qo'ysin. Вот kasopaka xafa bo'lyapti, 3 kishilik qilib uzunroq qo'ying, DJ. Zo'r qo'shiq. Baxtga valis, baxt. Bos, bos. Da? Kim aytgan buni? Это Кем aytgan? Pasport kerakmi, pasport? Men bilmayman, o'tkinki. Yordam bering хотя бы. Ha. Ozodbek Nazar? Ozodbek Nazar knopka? Yo'q, qanaqa knopka, o'zing knopkasan. Ozodbek Nazar? Nazarxon. O'zing Nazarxon. Ozodbek Nazarbekov. Xalq artisti. Хорошо, извините, я же не знал. Вот сейчас. О, кстати, Абдувакос ака топти, Офарин Ozodbek Nazarbekov. Ochar. Nima? Men bu filmni bilardim. O'g'illar kelgan, ishlamayapti buni. Otam bir bosib yotibman men. Nima qotsanlar sanlar o'zi? Izvin, сейчас. Ishlam. У вас лампочка не работает. Ma deydi? Lampochka ishlab chiqibdi, lampochka. Nima? Siz otsa. Сейчас минутку я посмотрю там. Сейчас вот на не знаю. Ева. Вот нажмите. О! Ko'rdingiz endi ishlab. Nima ishlamayapti? Nima ishlamayapti? Bu tukka tikilmagan ekan, men bilmadim. Menga qara, o'yinni boshida tukka yetib qo'ysang bo'lmaydimi? Ha? Men asabimga tegman mana. Men hammasini bilardim. Mana shu kamanda panman deb bilamaydi. Tashina tushundingmi? Рауф, пока вы не нервничаете, хорошо, вы на меня орете, вы... Почему вы на меня орете? Это мне, вот, там, говорит, чё? Блин, Валдис, это, скалмасы ленды. Вот, ну, как там, как... Скалмасы ленды. Вот, шуна как лмань, пожалуйста. Не надо. Asabim chatolmadi, yuragim siqilib ketdi. Вот у меня тоже yurak, вот как там siqildi. Да, shunaqa bo'ldi yuragim тоже. Kerakmas, kerakmas. Mayli, hamma ochko. Men bu o'yinga kim? Men bu o'yinga yutgani kelganman, ochko olgani kelganman. Ochko berdi u bizga. Вот ochko. Meniki ham ularga. Вот ko'rdingiz, ikkalasiniki ham sizga ochko bo'ldi. Ha. Keling, yaxshi siz suhbat o'tkazamiz. Mangami? Да, siz yutyapsiz, ochko hammasi sizda. Вот, mana undan ko'ra men sizga savol beraman, javob berasiz-da. Всё нормально-да? O'zini bosib olganda. Ha. Всё. Sen ham bosib qo'yman kerak bo'lsa. Не надо, knopkani bosadi, yetadi, o'zini bosadi. Вот, mana siz gijakchi-да? Ha. Вот, почему qo'lida skripka ko'tarib olgan? Это не gijak это? Endi haligi hozir to'yliga g'icha ko'tarib borsak, to'y egasi bizni yevropeyskiy to'y qo'yamiz deyapti. G'icha kerak emas deydi, skripka olib kelgin deydi. Alloh dollarga o'xshaganlardan. O'shaning uchun hozir hamma to'yga yuradigan haligi artistlar bor-u, skripka ketyapti. Вот Рауф ака, вот сизга яна бир савол, сиз вот мана шу скрипка, гиджак, ёрдамды кайси музыканы сивип чалады, суйип там. Эйди. Bizani o'zbeklarda haligi mana ota bobolarimiz ham yaxshi ko'radi. Men ham yaxshi ko'raman. Shu bitta jononni 20 yildan beri mazax chalaman men. Ko'rdingizmi muxlislar? U bitta jononni 20 yildan beri chaladi u. Qo'yil qo'lish kerak. Vot hozir hammaning oldida siz mana shu jononni bu живой chalib bera oladimi? Yo'q. Спрашиваешь.
Mana hozir. Mana shu jononmi? Kampirga ham o'xshamaydi bu. Haliga anaqade. Hali 7 yildan beri biznes qilaman, vaqti yo'q-da. Skripka chalishga, g'icha chalishga bilasizmi? Lekin oldin to'ylarda shunaqa chalardim. Da, qanaqa chalardingiz? Xuddi shunaqa chalardim. Xuddi shunaqa. Men ham yoshlikda lekin doira chalganman, yirtib yorardim. Da, hozir to'g'ri chalib yura oladimmi Abdubakasaka doira? Lekin alla joyda ham yirtilgan doirani chalib oladim. Yirtilgan deganingizga esimga tushib qoldi. Bir kun challanda xizmat qilib tursin. Hali skripka sozlab turdim. Kelak kelyapti-da. Shunda qarasam, hali qo'yni yirtilyaptimi? Yo'q, hali shunda kelak kelyotgan ekan. Tumli yirtilyapti. Yo'q, qanaqa kelin? Hali kelin kelyotgan ekan. Fata yirtilganmi? Yo'q, kelin kelyotgan ekan. Yor-yor chaldi. Qarasam doira yirtilyapti. Men yirtganman shu doirani. Вот yaxshi suhbat bo'ldi. Sizga yana bir последний такой вопросик. Вот siz hozir chalganingiz bor-ku, boya chalganingiz, jannon dedingiz-ku. O'shani yana bir bor chalib bera oladimi? Yo'q. Nimaga? Endi men shunaqa betakror chalaman-da. Ha, da. Siz ham betakrorsiz, ham chalasiz. Nima deydi? Yo, qo'yaveringiz, ko'p gapiryapti boydan beri. Jonga tegdi. Keling, yaxshisi kategoriya tanlang, siz yutyapsiz, ochkolaringiz ko'payib ketdi-da. Hop, hop. Endi bilasiz, men voli charchab kelganda televizor qo'yaman, ashulalarni eshitaman. Bir xil ashulalarga qarayman, shu ham qo'shiq bo'ldimi deyman. Men yozib qo'yibsizlar mana, shu ham qo'shiqmi? Da, shu ham qo'shiqmi kategoriyasi, marhamat, maestro musika. Вот. Abdubakasaka, siz birinchi bosdingiz, ko'rdingizmi? Musiqani eshitishi bilan sirasi bo'lsa-da, Abdubakasaka juda bu молодец, siz kasob bo'lishiga qaramasdan musiqani zo'r tushunadi, u sirasi yuragiga yetib boradi musiqa. Valdes, valdes. Apo, men u miyani valdes, to'g'ris. Вот, хорошо, siz birinchi bosdingiz, maga unda takda birinchi bosdingiz siz bu. Qo'shuvni bilmadim, endi men odamlarni o'ylab bosdim. Qarasam ketyapti. Yaxshi, хорошо. Вот kim aytgan? Bu qo'shiqni kim aytgan? Kim aytganini bilmadim, lekin bu bolalar qo'shiq aytgan deb kim aytgan shuni bilmoqchiman men. Afsus, afsus, bu noto'g'ri. O, Abdurahmon, siz bilasiz, demak, kim aytgan bu qo'shiqni? Umon guruhi aytgan. Molodets, Ufa. Olasiz, men yoddan bilaman, jonli ijro qilib berishim. Voy, shu yerdami? Demak, Abdurahmondan bu jonli ijro eshitamiz, pozalsta. Hamma chaqmoq turadi. Hov, Liani berib turin. Ha, hop, hop. Hoz. Ha? Manzga Liani beringsam, siy beryapsiz. Endi naqshli kostyum kiyganingizgacha kuchli xopiz bo'lsa kerak deb, siy bersa ham e'tiborsangiz kerak deb o'yladim-da. Rahmat. Afsus, endi jonli ijro eshitishga vaqti bo'lmadi, imkoni bo'lmadi. Abdurahmon aka, Abdurahmon aka, biz sizga savol beramiz endi. Siz hozir to'g'ri topdingiz, ochkolaringiz o'shib ketadi. Вот aytingchi, вот mana siz to'ylarga chiqib tirikchilik qiladi-da? Ha. To'ylar kammasmi sizda? Xafa qilmas, men shunda kinishka qaraveramiz. Kinishka. Telefon. Mana kecha qarindoshimni to'yi edi. Da-da. Tekin tom sovg'a o'tkazib berdi. Men bugun sizlar bilan emas, syomkadaman. Bo'shma. Mana ertadan ketdi yangi yilgacha bo'shma. Juda unaqa bo'lmaydi. Somsalar bor, somsalar. Ha, bola, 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 somsadan ola olmasang, vechni och qola. Kto takoy vy, e? Qorovulmi? Ye, bilimdonlar-ku. O'yin o'ynayapsizlarmi? Ha, zakovat, intellektual o'yini. O, oshga marhamat, pichoqlarda, sabzilarda to'rga va? Sabzi to'rayman men shunda. Ha, endi guruch to'rga bo'lmaydi bu sabzida. Ye, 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 ye. Tungi yoqdi-ku. Ye, aylanayapti. Kto vy takoy? Kto vy takoy? Вот kanaka, вот
Айланай, Канака, Тунги, Йогду, Ушка, Маркамат, кто еще там, Сыковат, вот тут играет, а у вас этот уят бормый у вас, да? Бор уят. Обкет асмеш атеисмы. Ну, матиганингис, мы курмаяпсмы, тут угадай мелодия китяп. Ха, блеб-трыппам. Угадай мелодия были, а то Максим Галкин. А ну, барабанды макалдыларин. Пулы чуть не знаете, а то мне хотят туфли плачу на капсуламан. Жди меня, вот ты, жди меня. Канака, жди меня, ты ташкарда, жди меня, мне чекаман потом, тут скрытая камера будет, хорошо? Брачное чтиво тебе будет, на время тоже попадешь. Во, скалмей. Что? Скалмей, Дима. Хопш, на как умайман. Курдингизме, вот асапка уйнаты он, вот. Мен маза кылып жонлы ижро ишитсам яхшы буларды, лекин буны хам имконы йок ина инди мана. Бар, жонлыймы? Болды, жонлы. Кто? Болды, өз-өзәде, жонлы. Оо, Абдувакосакадан жонлы ижро, немага чапа курмай койдык? Чапа юру шарт масе. Вот, кама чапа курады, мен тоже четта чапа куруп турам. Маркама, жонлы ижро. Ko'ngilda ishq azori, saharda mol bozori, qo'ynimda qo'y arqoni, qassobman. G'ichak chalsam chetroqda, umr o'tib ketmoqda, dardu fikrim aroqda. Gitchakman. Endi bizlar g'ichchechimizda, shuncha qo'ldan kelgancha ovozingizdan bilindi g'ichchechiligingiz. Endi qassob boshimiz bilan biz ham aytdik. Endi okay, har kim qo'lida yuragimda xanjarlar. Men bu gamni so'yib yubordim. Yarim dilim yancharlar. Konservatoriyani bitirganda shu. Yuragimda xanjarlar. Essiz umr. Ayamayin sancharlar. Namuncha mazasan. Onsizman. Yo'qol. Voy voy voy, lekin skripkani ham Грибка, ой-ей! Гордис, молодец! Джонли! Касопа, гиджакчи акамыз, вот сызларга рахмат, вот ухырги овозни ишитип, мин сызларны санатны, вот Майкл Джексинга ухшаттым. Рахмат, рахмат. Кучули лига чынмы, кучули бы? Нет, Улган! Саня Майкл Джексин, не слышали, что ли, как он поет, он же... Я ши истырга чоэ, Дизайн жамасы! Барыгет опилы егетлі!